Mana endi birinchi korzinkani modellarini yasab olamiz. Mana buni ko'chirib olamiz. Hozir tushuntirib beraman buni. Buni korzinkani modeli, ya'ni kartta models.py ichiga yozamiz. Bunda ikkita model bo'ladi. Birinchisi o'sha buyurtmaga tegishli bo'lgan ma'lumotlar bo'ladi. U kartta saqlanadi. Hozircha faqatgina date added qo'shilgan, ya'ni o'sha sanasi, buyurtma bergan sanasi bo'ladi. Qolgan o'sha buyurtmaga tegishli bo'lgan mahsulotlar kart item degan modelda bo'ladi. Ya'ni mahsulot qaysi mahsulot, u o'zi ulangan bo'ladi, product kategoriyaga bog'langan bo'ladi, ya'ni foreign key beramiz. Keyingisi kart, bu ham foreign key bo'ladi, aynan kart modeli bilan bog'langan bo'ladi. Keyingisi bu soni, ya'ni o'sha mahsulotdan nechta zakaz qilgan, bu integer bo'ladi va aktiv yoki aktiv emasligi bo'lim bo'ladi, ya'ni true false bo'ladi va boshlanish holatda true bo'ladi, ya'ni qo'shishi bilan birinchi aktiv holatda bo'ladi. Va mana bu ko'rinishi uchun adminning shu nomi qaytadigan qilib qo'yildi. Xo'p, endi adminga o'tib mana shularni registratsiya qilib qo'yamiz. Birinchi import qo'yamiz. Keyin admin yozamiz, admin site va register deb o'sha modellarni yozib qo'yamiz. Bo'ldi. Endi migratsiya qilamiz. Migrate. Mana ishladi hammasi to'g'ri. Endi ishga tushiramiz va admindan kirib ko'ramiz. Adminga kiramiz va natijada mana bizda kart item va cards degan jadvallarimiz mana paydo bo'ldi. Xo'p, keyingi darsda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.